O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Sirdaryo viloyati kengashi tashabbusi bilan Buxoro Innovatsiyalar universitetida ochiq muloqot tashkil etildi. Unda prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan qator vazifalar yosh avlod vakillariga yetkazildi. Mamlakatimizda yoshlarning tadbirkorlik bilan bog'liq taklif va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash shu bilan birga ularning muammolarini yaqindan o'rganish maqsadida hududlarda siyosiy partiyalar tomonidan talaba yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Sirdaryo viloyati va Mirzobod tumani kengashi tashabbusi bilan Buxoro Innovatsiyalar universitetida tashkil etildi. Unda davlatimiz rahbarining joriy yil 20-avgust kuni tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti hamda O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlar bilan 5-ochiq muloqotida belgilangan vazifalarni amalga oshirish chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonda ilgari surilgan vazifalarning mazmun-mohiyati to'g'risida atroflicha so'z yuritildi. Talabalarimizdagi mana shu tadbirkorlik qobiliyatlarini rivojlantirish, ulardagi ishchi o'rinlarini yaratishga bo'lgan ishtiyoqini, ulardagi motivatsiyani uyg'otish, ularga hukumatimiz, davlatimiz, prezident tomonidan yaratib berilayotgan yoshlar uchun berilayotgan imkoniyatlarni, mazmun mohiyatini tushuntirish bo'yicha tadbir o'tkazdik. Meni juda ham quvontirgani mana shu Sirdaryoda o'qiyotgan talabalarimizning mana shu O'zbekiston Respublikasidagi yangi O'zbekistonimizdagi bo'layotgan islohotlarga bularni qiziqishi, munosabati, tahliliy munosabati, o'zlarini pozitsiyasi borligi, bugungi kundagi yoshlarimizni o'zlarining huquq majburiyatlarini to'g'ri anglab olganligi va mana shu prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan barcha islohotlarga ularning sog'lom munosabati bizni albatta juda quvontiradi. Tadbir davomida yurtimizda yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash maqsadida yigit-qizlar uchun turli yo'nalishlarda o'quv kurslari tashkil etilib, tadbirkorligini boshlash istagida bo'lgan yoshlarga banklar tomonidan imtiyozli kreditlar ajratilayotganligi to'g'risida ham keng ma'lumotlar berib o'tildi. Biz yoshlarga qaratilayotgan imtiyozlardan men o'zim ham shaxsan foydalanish niyatim bor, ya'ni o'z tadbirkorligimni yo'lga qo'ymoqchiman. Kelajakdagi maqsadim albatta o'sha yoshlarga qaratilayotgan imtiyozlar bo'yicha foydalanib, o'quv binoyimni qurish niyatim bor. Samimiy va savol-javoblarga boy tarzda o'tgan tadbir yoshlarda katta taassurot qoldirdi.